Assalomu alaykum. Xalqimiz o'tgan haftada buyuk tarixiy sana, vatanimiz mustaqilligining 28 yilligini keng nishonladi. Shunday damlar har birimizni katta maqsadlar sari yanada birlashib intilishga, istiqlolimizni ko'z qorachig'idek asrashga undaydi. Qarshi shahrida yangidan barpo qilingan, o'zida bugungi davrning eng ilg'or yutuqlarini jamlagan O'zbekiston oliy harbiy aviatsiya bilim yurtining foydalanishga topshirilishida ham ramziy ma'no bor. Zero barqaror taraqqiyotimiz, tinch va osoyishta hayotimizning mustahkam poydevori shubhasiz milliy armiyamizdir. Navbatdagi lavhamiz ta'lim muassasasining ochilishi va harbiy qasamyod marosimidan tayyorlangan. Shiddat bilan rivojlanayotgan asrimizga hamohang tarzda bugun mamlakatimizda har bir sohadagi islohotlar yangi bosqichga ko'tarildi. Shu bois yurtimiz taraqqiyoti, xalqimizning tinch va osoyishta hayotining mustahkam kafolatlaridan bo'lgan harbiy aviatsiyamizni zamon talablari asosida shakllantirish uchun qo'shinlar yangi vertolyot va samolyotlar, havo hujumidan mudofaa texnikalari va apparatlari bilan butlanmoqda. Bu esa bo'linmalarning jangovar salohiyati va shayligini oshiryapti. Davlatimiz rahbari tomonidan sohaga alohida e'tibor qaratilib, 2018 yil Qashqadaryo viloyatida joylashgan Xonobod aerodromiga tashrifi chog'ida aerodromning mamlakatimiz samo sarhadlarini himoya qilishdagi o'rni va ahamiyati xususida to'xtalib, Jizzax oliy harbiy aviatsiya bilim yurtini Qarshi shahrida qaytadan tashkil etish, mazkur aerodrom esa bo'lajak uchuvchi va muhandislik yo'nalishidagi harbiy mutaxassislarni tayyorlashda amaliyot maskani sifatida xizmat qilishi lozimligi xususida o'z takliflarini bildirgan edi. Prezidentimiz tomonidan ilgari surilgan ushbu tashabbus ijrosini ta'minlash maqsadida Markaziy Osiyoda yagona hisoblangan bilim yurtini joylashtirish uchun Qarshi shahridagi sobiq serjantlar tayyorlash maktabi hududi tanlandi. Bu yangilik xavfsizligimizning garovi hisoblanadi. Shuning uchun ham davlatimiz rahbari milliy armiyamizning professionallik darajasini oshirish, moddiy texnik darajasini oshirish, moddiy texnik bazasini mustahkamlash, shaxsiy tarkib uchun barcha sharoitlarni yaratish masalasiga doimiy e'tibor qaratib kelmoqda. Jizzax oliy harbiy aviatsiya bilim yurti bilan bu yerda solishtiradigan bo'lsak, bu bilim yurtida ancha sharoitlar yaratilgan. Bundan tashqari bu yerda kursantlar amaliy olgan bilimlarini bevosita Xonobod shahrida joylashgan harbiy aerodromda parvozlarni amalga oshirib, muhandislar esa uchish apparatlariga xizmat ko'rsatib, o'z amaliy ko'nikmalarini rivojlantirib borishadi. Dastlab bilim yurtining ochilish marosimiga kelgan mehmonlar muassasa imkoniyatlari, ta'lim tarbiya uchun yaratilgan sharoitlar bilan birma-bir tanishdi. Bilim yurti O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari uchun yuqori malakali aviatsiya mutaxassislarini tayyorlash, mamlakatimiz xavfsizligi va mudofaa salohiyatini mustahkamlashga qaratilgan harbiy tadqiqotlarni o'tkazish va tashkillashtirish, harbiy ta'lim sohasida ilmiy metodik va ta'lim salohiyatini har tomonlama rivojlantirish kabi ustuvor vazifalarni qamrab oladi. Buning uchun yangi muassasada barcha imkoniyatlar yaratilgan. Havo hujumidan mudofaa qo'shinlari va harbiy havo kuchlari uchun 7 yo'nalish bo'yicha mutaxassislar tayyorlanadigan bilim yurtida jami 18 ta kafedra, Mi-8, Mi-24, H-125 vertolyotlarining trenajyorlari, kursantlarni kompyuter trenajyorlarda tayyorlash va uchuvchisiz aviatsiya tizimlari markazlari, aviatsiya mutaxassislarining malakasini oshirish va qayta tayyorlash fakulteti, raketa modelist, aviamodelist, yosh radiochi, ratsionalizator, yosh elektromexanik to'garaklari faoliyat ko'rsatmoqda. Hozir zamonaviy H-125 vertolyot trenajyordaman. Bu yerda kursantlarimiz uchun har xil sharoitlarda, turli xil balandliklarda va parvoz jarayonlarida, bundan tashqari shtatdan tashqari noqulay holatlarda o'zlarini boshqara bilish va to'g'ri qaror qabul qilish malaka ko'nikmalari oshirib boriladi. Men o'tirgan pultda esa ular uchun murakkab ob-havo sharoitlari yaratib beriladi. Hozir men aynan bu pult orqali ularga yomg'irli sharoitni yuzaga keltiraman. O'quv xonalari zamonaviy kompyuter texnologiyalari, interfaol doskalar, lokal tarmoqlar bilan jihozlangan.
Axborot resurs markazi 15 mingdan oshiq badiiy, 17 mingdan oshiq texnik, 7 mingdan ortiq elektron shakldagi adabiyotlardan iborat. O'zbekiston Respublikasi prezidenti huzuridagi xavfsizlik kengashi kotibi, mudofaa vaziri va mas'ul ofitserlar, Qashqadaryo viloyati hokimligi hamda boshqa mutasaddi tashkilotlarning rahbarlari qatnashdi. So'z olganlar tomonidan ta'kidlanganidek, O'zbekiston oliy harbiy aviatsiya bilim yurtining mamlakatimizda eng ulug' va aziz bayram, istiqlol shukuhi kezib yurgan pallada foydalanishga topshirilishi mustaqilligimizning 28 yilligiga munosib tuhfa bo'ldi. Bilim yurti boshlig'iga muassasaning ramziy kaliti, O'zbekiston prezidenti nomidan Gentra avtomobili va Isuzu avtobusi topshirildi. O'zbekiston Respublikasiga bizni viloyatimizga shunday chiroyli bir qad ko'targan aviatsiya bilim yurtini ochilishi biz qashqadaryoliklarda juda ham yana katta havas uyg'otdi. Prezidentimiz tomonidan yaratilgan barcha shart-sharoitlar mundan-da yaxshiroq xizmat qilishga chorlaydi. Mana bugun qo'shaloq bayram. Bu birinchidan O'zbekiston Respublikasi mustaqillik bayramining 28 yilligi va mana shu bizni Qarshi shahrida aviatsiya bilim yurtining ochilish marosimi. Biz mana shu nuroniylar sherga qatnashyapmiz, juda ham xursandmiz. Shunday tilak tilaymizki, shu vatanimiz uchun, xalqimiz uchun, prezidentimiz uchun jonlarini ayamasdan xizmat qilsin. Bizlar shunda tinch yashaymiz. Men O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlar safiga kirar ekanman. O'zbekiston Respublikasini himoya qilishga, xalqimga, prezidentimga sodiq bo'lishga tantanali ravishda qasamyod qilaman. Joriy yil o'qishga qabul qilingan o'g'lonlar, shubhasiz mazkur harbiy ta'lim muassasasining eng baxtli kursantlaridir. Ular mintaqamizda muqobili bo'lmagan bilim yurtida tahsil olish imkoniyatiga sazovor bo'lishdi. Shu kuni nufuzli mehmonlar ishtirokida yangidan barpo qilingan muassasaning birinchi bosqich kursantlari vatan oldida harbiy qasamyod qabul qildilar. So'nggi nafasim qolguncha ona vatanimning sadoqatli farzandi bo'lib qolishga, harbiy xizmatning butun mashaqqati va qiyinchiliklarini savob bilan yengishga, davlat sirini va harbiy sirni mustahkam saqlashga ajdodlarim ruhida qasamyod qilaman. O'g'limiz Alijonov Eldorbek Shirochon o'g'li Tevur Bela maktabini bitirib, bilim yurtiga kirdilar. Mana hozir kelib, shu yerda sharoitlarni ko'rib juda ham xursand bo'ldik. Chiqishlarini ko'rdik, faxrlanib o'tirdik. Men bugun Oliy harbiy aviatsiya bilim yurtida harbiy qasamyod qabul qildim va bundan faxrlanaman. Zamonaviy o'quv binolari, zamonaviy sport zali bizdangina talab etiladigan narsa faqatgina izlanish, o'z ustimizda ishlash. Shuningdek, tadbir davomida harbiy havo kuchlari tomonidan tayyorlangan havo parada aviatsiya texnikalarining amaliy uchishi namoyish etildi. Osmonda parvoz qilayotgan samolyotlarni Qashqadaryo viloyatining markazi Qarshi shahrida qad rostlagan O'zbekiston oliy harbiy aviatsiya bilim yurtini ko'rib, o'g'lim harbiy uchuvchi bo'ladi degan niyat ko'pchilikning dilidan o'tgan bo'lsa, ajab emas. Harbiy qasamyod o'z taqdirini vatan himoyasi bilan bog'lagan inson hayotidagi eng muhim voqea. Hozirgi lavhamiz oliy harbiy ta'lim muassasalarida yurtimizni ko'z qorachig'idek asrash uchun yigitlik onti ichilgan harbiy qasamyod marosimlaridan tayyorlangan. Harbiy qasamyod qabul qilish tantanalari bo'lib o'tmoqda. Biz fursatdan foydalanib, ularning ota-onalari, yaqinlarini suhbatga tortamiz. Farzandim maktabdan a'lo baholarga o'qib, Tevurbeklar maktabiga yuqori ballar bilan qabul qilingan. Qurolli Kuchlar akademiyasiga ham juda yuqori ballar bilan qabul qilindi. Muhtaram prezidentimiz bu farzandlarimizga, ayniqsa Farg'ona Tevurbeklar maktabiga bildirgan ishonchlarini, bergan imkoniyatlariga juda katta minnatdorchilik bildiramiz. Albatta, farzandlarimiz muhtaram prezidentimiz ishonchlarini oqlashadi. Bu nevaram xalqqa, vatanimga xizmat qiladigan bola bo'lsin. Shu hamma oilam bilan keldim, shu yerda o'tirganlarning hammasini
Şunday mübarek kümüne tebrikliyim. Qurolli kuchlar akademiyasining saf maydonida mag'rur tizilib turgan yosh navqiron azamatlarga qarab ko'zing quvnaydi. Har birining qalbida hayajon, jasur o'g'lonlar safidan joy olganidan iftixor tuyg'ulari jo'sh uradi. Hey, Nomqulov Oysjon Ismoilov O'zbekiston Respublikasi qurolli kuchlar safiga kirar ekanman. Xalqimga, prezidentimga sodiq bo'lishga tantanali qasamyod qilaman. Farzandlarining ilk mustaqil katta hayotga dadil qadam bosishini faxrlanib kuzatib turgan ota-onalar ham baxtiyor. Kelajakda yurt osoyishtaligi yo'lida xizmat qilishni ezgu maqsad deb bilgan salohiyatli o'g'lonlar mustaqilligimizning 28 yillik bayrami arafasida keng jamoatchilik, ota-onalar va yaqinlari oldida tantanali ravishda harbiy qasamyod qabul qilishdi. O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilaman. Bugun ko'nglimda kechayotgan hayajonlarni so'z bilan ifodalab bera olmayman. Juda hayajondaman. Samarqand Tevrik Mektar maktabini tamomlab, mana bugun O'zbekiston Respublikasi Qurolli Kuchlar Akademiyasiga kursant bo'ldim. Kelajakda yetuk ofitser bo'lib, yurtimizning tinchlik va osoyishtalikni saqlashga o'z hissamni qo'shaman. Tantanada Mudofa vazirligining mas'ul ofitserlari, vazirlik huzuridagi jamoatchilik kengashi a'zolari, kursantlarning ota-onalari so'zga chiqib, harbiy qasamyod qabul qilgan o'g'lonlarni ushbu unutilmas kun bilan muborakbod etishdi. Har bir ona o'z farzandini yetuk va komil inson bo'lishini xohlaydi, orzu qiladi. Buyuk sarkarda Amir Temur va Jaloliddin Mayyuberdi kabi mard va jasur bo'ling. Biz sizni ana shu maqsadda voyaga yetkazdik. Harbiy qasamyod qabul qilgan kuningiz hamda vatanimizning mustaqilligining 28 yilligi bilan muborakbod etaman. Kursantlarning ko'rgazmali chiqishlari, san'atkorlarning kuy-qo'shiqlari tantanaga yanada fayz bag'ishladi. Ana shunday qutlug' kunlarda kursant degan sharafli nomga sazovor bo'lgan Chirchiq oliy ta'lim qo'mondonlik muhandislik bilim yurtining birinchi bosqich kursantlari ham bilim yurti qo'mondonligi, keng jamoatchilik vakillari va o'z ota-onalari oldida tantanali ravishda harbiy qasamyod qabul qilishdi. Men O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasini va qonunlarini muqaddas bilib, ularga rioya etishga, harbiy nizomlarni, komandirlar va boshliqlarning buyruqlarini so'zsiz bajarishga, harbiy intizomga qat'iy rioya qilishga, halol, jasur va sergak jangchi bo'lishga qasamyod qilaman. Bugun saflarda mardonavor turib, vatan ravnaqi yo'lida munosib xizmat qilishga ahd qilayotgan o'g'lonlar endilikda o'zlari tanlagan harbiy sohaning sir-asrorlarini mukammal o'zlashtirib boradilar. Bugun esa ular va ota-onalari qalbida bir umrlik unutilmas voqea bo'lib qoladi. Tadbirda so'z olgan Mudofa vazirligi mas'ul ofitserlari, vazirlik huzuridagi jamoatchilik kengashi a'zolari, kursantlarning ota-onalari harbiy qasamyod qabul qilgan o'g'lonlarni samimiy qutlab, harbiy kasbning sir-asrorlarini mukammal o'zlashtirishlarida ulkan muvaffaqiyatlar tilashdi. Shu dargohda o'qiyotganimdan xursandman. Kelajakda yutuq ofitser bo'lishni oldinga niyat qilib qo'ydim. Mana shu qasamyodni qabul qildim. Endi bundan keyin yaxshi bilimlarni olishga va'da beraman. Mazkur tantanali marosim kursantlarning ko'rgazmali chiqishlari hamda san'atkorlar tomonidan ijro etilgan kuy-qo'shiqlarga ulanib ketdi. Shu kuni ta'lim muassasasida tahsil olayotgan kursantlar uchun kapital ta'mirlangan oshxona binosi foydalanishga topshirildi. Butunlay ko'rkam ko'rinish kasb etgan oshxonada bilim yurti tinglovchilariga mazali taomlarni tayyorlash uchun oshpazlarga barcha qulayliklar yaratilgan. Ta'kidlash o'rinliki, ushbu xayrli ish ham bayramga munosib to'yona bo'ldi. Mudofa vazirligi axborot kommunikatsiya texnologiyalari va aloqa harbiy institutida tahsil olayotgan kursantlar ham harbiy qasamyod qabul qilishdi. Bo'lajak ofitserlar xalqimiz tinchligi, mamlakatimiz osoyishtaligi himoyasi yo'lida bor kuch va bilimlarini safarbar etib, zimmalaridagi mas'uliyatli va sharafli burchni hamisha vijdonan ado etish uchun keng omma oldida ont ichdilar.
Tadbir avvalida saf maydoniga O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'i hamda Milliy gvardiya bayroqlari tantanali ravishda olib kirildi. Shundan so'ng birinchi bosqich kursantlariga harbiy va Milliy gvardiya harbiy xizmatchisining qasamyodini qabul qilishga ruxsat berildi. O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi xizmatiga kirar ekanman. Tantanali ravishda qasamyod qilaman. Tantanali tadbirda O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi qo'mondoni o'rinbosari so'zga chiqib, birinchi bosqich kursantlarini qasamyod qabul qilganliklari bilan qutladi. Biz kursantlar uchun hayajonli va bir umr yodda qoladigan kun. Butun mamlakatimiz bo'ylab keng tantana qilinayotgan mustaqillik bayramida O'zbekiston xalqi va prezidentiga sadoqatli bo'lishga mardlik va fidokorlik bilan o'z hayotimiz ayamasdan xalq va davlat manfaatlarini himoya qilishga ont ichdik. Umrimizni tinchlik va osoyishtalikni saqlashdik. Muqaddas vazifaga bag'ishlab buyuk ajdodlarimiz xokiyotgan shu aziz zaminni ko'z qorachig'imizdek asrashni burchimiz deb bilamiz. Kerak bo'lsa bu yo'lda o'z jonimizni ham ayamaymiz. Shuningdek, tantanali marosimda faxriylar, taniqli aktyorlar, birinchi bosqich kursantlari va ularning ota-onalari so'zga chiqib, kursantlar va ularning yaqinlarini unutilmas bayram bilan tabriklashdi. Prezidentimiz boshliq ta'lim sohasidagi adolona siyosat ko'z oldimda namoyon bo'lib turibdi. Ikki farzandim o'g'il, ikkalasi ham birisi 20 yildan ziyod, biri 15 yildan ziyod armiya safida vatan tinchligini saqlash uchun harakat qilib kelmoqda. Ot o'rnini toy bosadi deganlaridek, mana nevaram ham Milliy gvardiya kursanti bo'ldi. Tadbir yakunida orkestr jamoasining chiqishlari, kursant va askarlarning ko'rgazmali mashqlari namoyish etildi. Chirchiq oliy tank qo'mondonlik muhandislik bilim yurtida birinchi bosqich kursantlari uchun ko'rgazmali amaliy o'quv mashg'ulotlari tashkil etildi. Unda jangovar texnikalarni boshqarish, otish va turli maxsus taktik o'quvlar namoyish qilindi. Hozirgi lavhamiz shu haqda. O'quv joylarida yuqori tajribaga ega mutaxassis va yo'riqchilar, shuningdek, oliy harbiy ta'lim muassasasining yuqori bosqich kursantlari mashg'ulot rahbari sifatida harbiy texnika va qurol aslahalar namunalari bilan tanishtirib bordilar. Chirchiq dala o'quv maydonida oliy harbiy ta'lim muassasalarining birinchi kurs tinglovchilari jangovar texnikalar o'q otish qurollari bilan tanishtirilmoqda. Shu bilan birga maktab o'quvchilarini ham ko'rishimiz mumkin. Ma'lumot o'rnida aytish kerakki, ushbu tadbirga Toshkent shahridagi Mirzo Ulug'bek tumanidan 100 nafardan ortiq yoshlar taklif etildi. Mashi jangovar texnika nimasi yoqdi sizga? Menga ko'rinish yoqdi. Bu pulim o'tgan. Sizgachi? Hamma mashina yoqdi. Masalan? Mana jet. Chiqib ko'ramizmi birga? Qani ketdik, yuringlarchi. Qani bitta-bittadan chiqinglar. Aha. Ma'lumot sizga vatan haqida she'r aytib bersam. Vatan jonim, vatanim, ko'zim quvnab kulganim, istiqloldan kulganim, O'zbekiston gulchanim. Harbiy xizmatchilarning har tomonlama YouTube o'z kasbining mohir ustasi burchiga va sharafli nomiga munosib bo'lishida mana shunday ko'rgazmali mashg'ulotlarning ahamiyati cheksiz. Harbiy kasbga yoshligimdan qiziqaman. Televizorlarda vatanparvar ko'rsatuvlarini ko'rib boraman, muqaddam. Ulardan tashqari kollejlarda, maktablarda harbiy musobaqalarga ham qatnashganman. Chirchiq oliy tank qo'mondon muhandislik bo'lim yurtiga o'qishga topshirgandim bu yil va eng yuqori ballar bilan o'qishga qabul qilindim. O'quv mashg'ulotlarida o'zimga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni yozib oldim va bu ma'lumotlarimiz bizga o'quv jarayonida qo'l keladi degan umiddaman. Ayni damda kursantlar uchun tank ekipaji a'zolari o'quv mashg'ulotlarini namoyish etishmoqda. Ularni birgalikda tomosha qilamiz. Navbat jangovar texnika va qurollardan o't ochish mashg'ulotiga yetib keldi. Harbiy xizmatchilar tomonidan biriktirilgan jangovar qurollardan mohirona foydalanib, nishonlarni bexato mo'ljalga olayotganliklari oliy harbiy ta'lim muassasasiga endigina qadam qo'ygan kursantlarda, ertamiz egalari bo'lgan yoshlarda katta taassurot qoldirdi. Men ham shu akalarimiz 4-3 kursantlarga o'xshab, shu narsalarni yosh avlodga ko'rsatib berishga harakat qilamiz.
Shunday qilib dala o'quv maydonida namoyish etilgan jangovar texnikalarning qudrati, qurol aslahalarining imkoniyatlari umuman olganda milliy armiyamiz haqidagi ilk ma'lumotlar faxr va g'urur hissini yanada oshirishga xizmat qildi. Eng ilg'or mutaxassis ko'rik tanlovi professional harbiylar muddatli harbiy xizmat burchini o'tayotgan yurt posbonlari o'rtasida joriy etilgan. Qurol aslaha, jangovar texnikalardan foydalanish ko'nikmalarini puxta o'zlashtirib borayotgan harbiy xizmatchilar men g'olib shiori ostida o'tkazilayotgan musobaqaning ilg'orlar safidan joy olishga intilishdi. So'nggi paytlarda markaziy harbiy okrugning Forish tog'dala poligoni nufuzli musobaqalarni o'tkazish uchun qulay maydonga aylandi. Men g'olib shiori ostida o'tkazilgan musobaqaning yakunlovchi respublika bosqichiga okruglardan saralangan eng mohir va epchil harbiy xizmatchilar yetib keldi. Radiatsion kimyoviy biologik muhofaza qo'shinlari o'rtasida jami 40 nafar ishtirokchi 5 ta yo'nalishda g'oliblik uchun bahslarga kirishdi. Bu musobaqalarni o'tkazishdan maqsad qo'shinlarimizning yanada salohiyatini kuchaytirish, xalqaro raqobatlarga chidamli bo'lish, yuqori o'rinlarni olishga tayyorlash. Bu birinchidan bo'linmalarimizni jangovar shayligini ta'minlaydi, jangovar tayyorgarligini kuchaytiradi. Barcha harbiy xizmatchilar o'zining mutaxassisligi bo'yicha xalqaro musobaqalarga tayyorlashadi. Shubhasiz, radiatsion kimyoviy biologik muhofaza qo'shinlarida eng qizg'in va murosasiz kechgan bahslar maxsus taktik tayyorgarlik bo'yicha bo'ldi. Bunda yurt posbonlari shaxsiy himoya vositalarini o'z vaqtida va mohirona kiyish, radiofol va zaharlovchi moddalarni aniqlash, turli obyektlarda maxsus o'tkazishni amaliy bajarish va agnemiyotlarni tashish, jangovar holatga keltirish vazifalarini bajardilar. Hozir dozimetrik pribor asbobini ishga tayyorlab turib, radiofol manbani topishga kirishadilar. Bu bosqichimizda harbiy xizmatchimiz zaharlovchi moddalarni aniqlash bo'yicha mashq bajaryapti. Mana hozirgi mashq maydonida ko'rib turganingizdek, zaharlangan hududda zaharlanib qolgan harbiy xizmatchiga gazni qopni kiydirib, toza hududga olib chiqishga intilmoqda. Musobaqa qatnashchilari keyingi maydonchalarda harbiy texnikalarga maxsus shlo berish mashqlarini bajarishadi. Jismoniy tayyorgarlik bo'yicha qatnashchilar 100 va 3000 metrga yugurish, turnikda tortinish va 26A, ya'ni yagona to'siqlar yo'lagidan o'tish mashqlarida bahs olib bordilar. Otish tayyorgarligida esa qatnashchilarning merganlik mahoratiga baho berildi. Ular AK-74 va kichik kalibrli agnemiyot trenajyoridan 50 metr masofaga otish me'yorini bajarishdi. Eng ilg'or radiatsion kimyoviy biologik razvedka hisobi, eng ilg'or maxsus ishlov berish hisobi tanlovlarida birinchilikni Markaziy harbiy okrug jamoasi egalladi. Eng ilg'or mutaxassis agnemiyotchi tanlovida Toshkent harbiy okrugining qo'li baland keldi. Umumiy hisobda Markaziy harbiy okrugi birinchi o'rinni egalladi. G'oliblarga diplom va qimmatbaho sovg'alar topshirildi. Muhandislik qo'shinlari o'rtasida kechgan eng ilg'or mutaxassis ko'rik tanlovi respublika bosqichi ham nihoyatda qizg'in kechdi. Ishtirokchilar tanlovning asosiy shartida belgilangan to'siqlarni guruh-guruh bo'lib yakka tartibda bajarishadi. Dastlab muhandislar BTR-80 jangovar mashinasida suvli to'siq, manyovrlar hududini ortda qoldirib, minalashtirilgan hududdan minalarni topishi va topilgan minalarni zararsizlantirishi kerak. Shundagina shartning bitta mashqi tugallangan hisoblanadi. Keyingi bosqichda ko'prik quruvchi muhandislar ishga kirishadi. Ular sun'iy ko'prik hosil qiluvchi maxsus mashinada ustida jangovar kolonna harakatlanadigan 9 metrlik inshootni barpo etishi zarur. Keyingi navbat esa BAT-2, ya'ni katta artilleriya tiyagachiga keladi. Uni boshqargan mexanik haydovchidan yo'lda portlashlar oqibatida hosil bo'lgan chuqurliklarni bartaraf etib, kolonnaga yo'l ochish talab qilinadi. Mazkur shartni MR jangovar mashinasi yakunlab beradi. Texnikani boshqargan mexanik haydovchi va kranni yo'naltiruvchi bir-biriga mos harakat qilish kerak. Yo'ldagi oxirgi to'siq olib tashlangach, shart tugallangan hisoblanadi. Eng ilg'or mutaxassis tanlovining respublika bosqichida yaxshi natijalarni qayd etgan harbiy xizmatchilar xalqaro musobaqalarda qatnashish uchun tanlab olinadi va ular bilan alohida mashg'ulotlar olib boriladi.
Mustaqillik bayrami arafasida markaziy harbiy okrugga qarashli Kattaqo'rg'on dala o'quv maydoni qizg'in musobaqalar markaziga aylandi. Bu yerda eng ilg'or artilleriya mutaxassisi tanlovining yakuniy respublika bosqichiga start berildi. Bu yilgi musobaqalarning men g'olibman shiori ostida o'tkazilishi bejiz emas, chunki bu jumlani tilga olgan borki, o'z bilimi, kuchiga, malakayu mahoratiga qat'iy ishonch sezadi. Hozirgina ta'kidlanganidek, musobaqaga kirishib ketishga oshqayotgan artilleriya mutaxassislari zumda o'z yo'nalishlari bo'yicha jihozlangan maydonlarga tarqaldilar. Bir vaqtning o'zida bir necha nuqtada bellashuvlar boshlandi. Eng ilg'or artilleriya mutaxassisi ko'rik-tanlovi bo'lib o'tdi. Bu ko'rik-tanlovda eng ilg'or artilleriya hisobchisi yo'nalishida faxrli birinchi o'rinni qo'lga kiritdim. Bunday musobaqalar okruglar o'rtasida va harbiy xizmatchilar o'rtasida o'z kuch, bilim va mahoratlarini oshirishda juda ham katta yordam beradi. Ma'lumki, artilleriya mutaxassislari jamoa bo'lib harakat qilishadi. Shuning uchun ham tanlov shartlarida yakka tartibda ishtirok etish bilan birga jamoa bo'lib bellashish ham hisobga olindi. Ko'rib turganingizdek, har bir ishtirokchi ham o'zi uchun, ham jamoadoshini kerak vaqtda qo'llab-quvvatlash uchun harakat qilmoqda. Zaharlangan hududdan o'tish oldidan musobaqadosh jamoalar himoya vositalarini tezlikda kiyib, olg'a intilishlari va o'z minomyotlari oldiga yetib borishlari kerak. E'tibor bering, bu vazifa qanchalar aniq ado etilmoqda. Shunday paytda ustozlardan olingan nazariy bilimlar reja asosida dala o'quv maydonlarida o'tkazilgan amaliy mashg'ulotlar o'z samarasini beradi. Okrug miqyosida o'tkazilgan musobaqalarda faxrli o'rinlarni egalladik va respublika miqyosiga kelib faxrli o'rinni birinchi o'rinni egalladik. Oldimizga qo'yilgan asosiy maqsadimiz kelgusida armiya o'yinlarida qatnashib faxrli o'rinlarni egallashga bor kuch g'ayratimiz bilan harakat qilamiz. Yana bir ajoyib manzara. Mazkur harbiylar bellashuviga Nurobod tumanidagi 57-chi umumta'lim maktabining o'quvchi yoshlari ham taklif etilgandi. Ular tinchligimiz qalqoni bo'lgan akalarining shijoatini katta qiziqish bilan kuzatar ekanlar, tanaffus vaqtlarida qurol aslaha va harbiy texnikalar bilan yaqindan tanishish, harbiy xizmatchilardan sharafli kasb haqida qiziqarli hikoyalar eshitish imkoniyatiga ega bo'ldilar. Men g'olibman shiori ostida kechgan bu yilgi eng ilg'or artilleriya mutaxassisi tanlovining g'oliblarini taqdirlash marosimiga saf tortdi. Artilleriya qo'mondonligi rahbariyati hamda soha faxriylari qo'lidan olingan yorliq va g'oliblik nishonlari ilg'orlarga cheksiz g'urur bag'ishlaydi. Shunday qilib, harbiy okruglar o'rtasida 3ta oltin, 3ta kumush, 2ta bronza medalni qo'lga kiritgan markaziy harbiy okrug 1-o'rin, 1ta oltin, 1ta kumush va 2ta bronza medalni jamg'argan janubi-g'arbiy maxsus harbiy okrug 2-o'rin, 1ta oltin, 1ta kumush va 1ta bronza medalni olgan sharqiy harbiy okrug 3-o'ringa munosib deb topildi. Ilg'orlarga tenglashing. Men g'olibman deyish barchaga nasib etsin. Butun vujudi bilan mamlakat taraqqiyotiga hissa qo'shishga intilayotgan yurtdoshlarimiz, el tinchligini asrashga intilayotgan harbiylarimizning dillari yu tillari bir jumlani aytmoqda. Jonajon O'zbekistonim, mangu bo'l omon. Ana shunday shior ostida birlashib, yurt sha'nini ulug'layotgan vatan posbonlari hayotidagi ma'naviy ma'rifiy tadbirlar tafsiloti xabarlar sahifasida. Assalomu alaykum. Efirda xabarlar sahifasi. Siz bilan Sitora Jo'raboyeva. Davlatimiz mustaqilligining 28 yillik arafasida Mudofaa vazirligi toifalangan obyektlarni qo'riqlash qo'shinlari qo'mondonligi boshqaruv apparatining shtab binosi kapital ta'mirlandi. Bu ham harbiy xizmatchilarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ularga kundalik jangovar xizmat faoliyatini olib borishlarida qulay shart-sharoitlarni yaratish maqsadida qilindi. Shtab binosining tantanali ochilish marosimida O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vaziri, toifalangan obyektlarni qo'riqlash qo'shinlari qo'mondoni hamda bir qator davlat va jamoat tashkilot vakillari ishtirok etdi. Vatan tinchligi va osoyishtaligini saqlash yo'lida jon fido qilgan mardlar nomini xotirlash maqsadida Qurolli kuchlar davlat muzeyida Vatan fidoi farzandlarini unutmaydi mavzusida tadbir o'tkazildi.
Mustaqillik, ozodlik, hurlik deganda vujudimizda ajib bir iliqlikni sezamiz. Ko'z oldimizda kundan-kun chiroy ochayotgan shahar va qishloqlarimiz, osuda hayotimiz, obod turmushimiz bir-bir o'ta boshlaydi. Albatta, bu kunlarga osonlikcha erishilgan yo'q. Sotdan ne-ne azamatlar aziz jonidan kechdi tinchlik uchun. Demak, yurtimiz bo'ylab bayram shukuhi kezib yurgan shunday farahbaxsh kunlarda vatan uchun jonini fido qilgan mardlarni esga olish, ularning ruhi poklariga hurmat bajo keltirish har birimizning zimmamizdagi ham qarz ham farz amaldir. Tadbirda Mudofaa vazirligi mas'ul ofitserlari o'z xizmat vazifasini bajarish chog'ida halok bo'lgan harbiy xizmatchilarning oila a'zolari hamda faxriylar ishtirok etdi. So'zga chiqqanlar tinchlik va osoyishtalik yo'lida fidoilarning nomini alohida e'tirof etishdi. O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi delegatsiyasi xavfsizlik va mudofaa bo'yicha Seul muloqoti 2019 xalqaro forumida ishtirok etdi. Mudofaa vazirining o'rinbosari general-mayor Azizbek Ikramov boshchiligidagi Mudofaa vazirligi delegatsiyasi Janubiy Koreya milliy mudofaa vaziri o'rinbosari bilan ikki tomonlama uchrashuv o'tkazdi. Unda tomonlar mintaqadagi xavfsizlik, shuningdek kelgusidagi harbiy sohada hamkorlikning istiqbollarini muhokama qildi. Shu kunning o'zida Koreya Respublikasi milliy mudofaa universiteti rahbari va O'zbekiston Respublikasi Qurolli Kuchlar Akademiyasi o'rtasida hamkorlik memorandumi imzolandi. Mudofaa vazirligida Pokiston Islom Respublikasi Qurolli Kuchlari Birlashgan shtabi vakili general-mayor Zahid Mahmud boshchiligidagi harbiy delegatsiya bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. Mazkur tadbir doirasida 2020 yilga mo'ljallangan hamkorlikdagi tadbirlar rejasi tasdiqlandi. Harbiy, harbiy texnik hamda harbiy ta'lim kabi yo'nalishlarda maqsadli aloqalarni mustahkamlash masalalari borasida kelishib olishdi. Buyuk Britaniya Qurolli Kuchlari mutaxassisi polkovnik Andrew Dickens O'zbekiston Respublikasi Qurolli Kuchlar Akademiyasiga tashrif buyurdi. Qurolli Kuchlar Akademiyasi professor-o'qituvchilari hamda tinglovchilari bilan britaniyalik mutaxassis ishtirokida mudofaani takomillashtirish dasturida global strategik tendensiyalar mavzusida mashg'ulotlar o'tkazildi. Mazkur amaliy tadbir o'qituvchi va tinglovchilarda katta taassurot qoldirdi. Bu kabi mashg'ulotlar ishtirokchilarni chet el armiyasi va tajribalarini o'rganish, tanishish hamda malakalarini oshirishga xizmat qildi. Jizzax viloyatining Forish tog' poligonida Respublika harbiy prokuraturasi tizimida xizmat qilayotgan yosh mutaxassislar uchun navbatdagi o'quv amaliy seminar o'tkazildi. 3 kun davom etgan seminarda yosh mutaxassislar harbiy prokuratura faoliyati asosida tayyorlangan dolzarb mavzular bo'yicha nazariy va amaliy mashg'ulotlar bajarib, o'zlarining kasbiy tajribalarini yanada oshirdilar. Shuningdek, prokuratura mutaxassislari ma'naviy, ma'rifiy va jangovar tayyorgarlik bo'yicha ham amaliy mashqlarda sinovdan o'tishdi. Faxriylar hayotda o'ziga xos maktab yarata olgan fidoilar. Ular Mudofaa vazirligi tizimida o'tkaziladigan salmoqli tadbirlarning faol ishtirokchisi. Bunday tadbirlarda qatnashish, katta hayot tajribasiga ega keksalar bilan suhbatdosh bo'lish maroqli. Qurolli Kuchlar Davlat muzeyida ibratli hayot yo'lini bosib o'tgan faxriylar uchun bayram tadbiri tashkillashtirildi. Faxriylar shaniga aytilgan iliq so'zlar, sovg'a salomlar kechaning aziz mehmonlari ko'ksini tog' qadar yuksaltirdi. Fazli tadbir davomida bir guruh Qurolli Kuchlar faxriylari Mudofaa vazirligi faxriysi ko'krak nishoni bilan taqdirlandi. Mudofaa vazirligi miqyosida harbiy ko'p kurash sport musobaqasining respublika bosqichi yakunlandi. Markaziy harbiy okrugining Forish tog' poligonida o'tgan harbiy bahslar qizg'in bellashuvlarga boy tarzda o'tdi. G'olib va sovrindorlarga diplom va qimmatbaho sovg'alar topshirildi. O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilaman. Kuz kelishi bilan mamlakatimizda yangi o'quv yili boshlandi. Shu munosabat bilan uyushtirilgan marosimlarda harbiy xizmatchilar faol qatnashdi. Albatta, bu yosh avlodni vatanparvarlik ruhida tarbiyalashda muhim ahamiyatga ega. Erta tongdan maktab binolari yoshlar, ota-onalar, o'qituvchilar bilan gavjum. Ushbu kun munosabati bilan ta'lim dargohiga tashrif buyurgan Mudofaa vazirligi mas'ullari, hamkor tashkilot vakillari ham maktabga qadam qo'ygan jajji o'g'il-qizlarning quvonchiga sherik bo'lishdi. Vazirlar mahkamasi tomonidan qabul qilingan yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash konsepsiyasiga muvofiq harbiy qism va muassasalarning o'quvchilarining ma'naviyatini yuksaltirish borasidagi tadbirlarda faol qatnashishi, bu borada ta'lim muassasalari bilan doimiy hamkorlik qilishi belgilab qo'yilgan.
Shu kuni poytaxtimizdagi qator maktablarda yangi o'quv yilining boshlanishiga bag'ishlangan bayram tadbirlari tashkil etildi. Ko'tarinki ruhda kechgan uchrashuvlarda o'quvchilar tomonidan sahnalashtirilgan ko'rgazmali chiqishlar namoyish etildi. So'zga chiqqan mutasaddilar, avvalo yoshlarning bilim olishlari va o'qib o'rganishlari uchun yaratilayotgan amaliy ishlar xususida to'xtalishdi. Harbiy xizmatchilar o'quvchilarga vatanga xizmat qilish eng oliy saodat ekanligi, buning uchun yaxshi o'qib, tahsil olish lozimligini uqtirdilar. Yangi o'quv yilining boshlanishiga bag'ishlangan birinchi qo'ng'iroq tadbirlarida toifalangan obyektlarni qo'riqlash qo'shinlari qo'mondonligi harbiy xizmatchilari ham faol ishtirok etdilar. Ular poytaxtimizning Yunusobod tumanida joylashgan 271 va 272 umumta'lim maktablariga tashrif buyurib, bolajonlarni o'quv yilining boshlanishi bilan muborakbod etdilar. Tadbirlar davomida o'quvchilarni harbiy sohaga qiziqtirish, ularning qalbida vatanparvarlik hissini shakllantirish, shuningdek, jismonan chiniqishga undash maqsadida harbiy xizmatchilar tomonidan qo'l jangi usullari namoyish etildi. Mudofaa vazirligiga qarashli Farg'ona Temurbeklar maktabi harbiy akademik litseyida 2019-2020 o'quv yili ochilish marosimida davlat va jamoat tashkilotlari vakillari, o'qituvchi professorlar va ota-onalar ishtirok etdi. Bu yerda xizmat qilib kelayotgan barcha xodimlar yurtimizda bo'layotgan o'zgarishlardan juda ham mamnunmiz. Sababi litseyimiz to'la ta'mirdan chiqarilib, bizni yangi texnologiya asosida dars o'tishimiz uchun hamma sharoitlar yaratildi. Jumladan har bir xona eng zamonaviy talabga javob beradigan elektron doskalar bilan ta'minlandi. Sharoitlarga javoban sidqidildan mehnat qilishga, o'quvchilarimizni vatanparvar va har tomonlama yetuk shaxs qilib tarbiyalashga harakat qilamiz. Tadbirdan so'ng o'quv mavsumini mustaqillik darslari boshlab berdi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining Temurbeklar maktabi harbiy akademik litseylari faoliyatini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ijrosini amalga oshirish maqsadida Sharqiy harbiy okrugi qo'mondonligi ofitserlari o'z yo'nalishi bo'yicha darslar tashkil etishdi. O'quvchilar vizvod komandirlari boshchiligida navbatdagi mashg'ulotlarga kirdilar. Jumladan 2019-2020 o'quv yilining birinchi kunida Sharqiy harbiy okrugi qo'shinlari qo'mondoni polkovnik Lutfulla Buzrukov bo'lajak vatan himoyachilari uchun martlik darsini o'tdi. Ta'kidlash kerakki, mazkur ta'lim muassasasining asosiy vazifasi oliy harbiy ta'lim muassasalariga o'qishga kirish uchun bilimdon, teran fikrlovchi, keng dunyoqarashga ega va jismonan baquvvat bo'lgan nomzodlarni tayyorlash. Shu bois harbiy akademik litsey zamon talablari asosida barpo etilgan. Parashut bilan sakrash xavfsizligi va jangovar texnikalarni betalofat desantlashtirish asosan harbiy xizmatchilarning malakasi va mahoratiga bog'liq. Sharqiy harbiy okrugda to'satdan o'tkazilgan jangovar shaylik tekshiruvi esa harbiy xizmatchilarning o'z sohalari yuzasidan navbatdagi sinov bosqichi bo'ldi. Erta tongdan berilgan trevoga signaliga asosan Sharqiy harbiy okrugidagi harbiy qismlarning biri harakatga keltirildi. Bo'linma shaxsiy tarkibi signal bo'yicha zudlik bilan o'ziga biriktirilgan qurol aslaha va anjomlar bilan qurollanib, guruhning yig'ish joyiga yetib bordi. Guruh bo'linma komandiri tomonidan guruhga qo'yilgan vazifaga aniqlik kiritildi. Shundan so'ng guruh shaxsiy tarkibi razvedka qidiruv harakatlarini olib borish uchun belgilangan hududga harbiy texnikalarda kolonna tarkibida harakatlandi. Shundan so'ng harbiy xizmatchilar kichik guruhlarga bo'linib, jangovar tartibda harakatlarni boshladilar. Guruh komandiri shaxsiy tarkibni yig'ib, shartli dushmanni yo'q qilish bo'yicha ko'rsatmalarini berdi. Guruh shaxsiy tarkibi tunda kichik guruhlarga bo'linib, belgilangan joylarda o'z pozitsiyalarini egalladilar va shartli dushmanni yo'q qilish bo'yicha vazifa bajarishni boshladilar. Shartli dushman tez fursatda harbiy xizmatchilar tomonidan yo'q qilindi. Aytish lozimki, guruh shaxsiy tarkibi yuqori turgan qo'mondonlik tomonidan qo'yilgan vazifani a'lo darajada bajardi.
Biz vatanimizni ulug'laymiz. Garchi bu tuyg'uni tilda to'liq aytolmasak ham, dilda mehrimiz cheksiz. Vatanimiz qur va obod. Uning tinchligiga mas'ul yurt posbonlarimiz bor ekan, mustaqilligimiz barqarordir. Unutmang, vatan himoyasi ishonchli qo'llarda. Xayr, omon bo'ling.